Farg'ona viloyati hokimi Shuhrat G'aniyev O'zbekiston Senatining reglament va odob komissiyasi tomonidan qat'iy ogohlantirilgan birinchi a'zosi bo'ldi. G'aniyev bahona jamoatchilik Senatda ana shunday qo'mita borligidan birinchi marta xabar topgan bo'lsa ajab emas. Shu jumladan jurnalistlar ham. Chunki O'zbekistonda senator va hokimlar amalda qonundan ustun deb ko'riladi. Ularning o'zlari ham o'zlarini ana shunday ko'rishadi yoki tutadilar. Masalan, bugun qat'iy ogohlantirilgan Shuhrat G'aniyev odamlarni sudsiz, tergovsiz ham qamab yuborishi mumkin. Ichki ishlar rahbari vazirimizni studiyalar bilan chaqirib, hurmatli hokim, buni hozir mahalla faoliyati raisiga 500 kishi jarimasi qamaydi. Bugina emas, BBC'ga sizdirilgan audio faylda G'aniyev Farg'ona viloyatidagi 3 masjidni yopish va imomlarni qamashga topshiriq bergan. Hozir bu bronda o'sha imomni ham olib qamaydilar. Farg'ona tumanidagi Jamroti imomini olib qamaydilar, ikkita hokim. O'zing olib qamatasan. Eshitdingmi gapimni, Farg'ona tumanidagi va bularning hammasi prezident Shavkat Mirziyoyev Birlashgan Millatlar Inson huquqlari kengashining sudyalar va advokatlar mustaqilligi masalalari bo'yicha maxsus ma'ruzachisi Diego Garcia Sayanni qabul qilgan kunlari yuz bermoqda. Qabul chog'ida Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston o'zining sud huquq tizimiga xalqaro standartlarni joriy qilayotganini aytib maqtangandi. Endi esa hokim o'z qilmishidan pushaymonlik izhor qilib, prezident va senatorlardan kechirim so'ramoqda. E'tibor bering, jamoatchilik yoki xalqdan emas. Vaqtda tan olish kelajakda to'g'ri bir xulosa chiqarishga yo'l belgilab beradi. Albatta, mana ota-onam ham, mana avlodlarim ham milliy libosda kiyinadi. Anam o'z uyimda milliy libosda kiyinaman. Hech narsadan nima desam bo'ladi. Albatta, endi shu kuni odam o'zidan uyushqondan chiqib ketish yoki o'zini bosa olmaslik bu faqatgina mani o'zimning aybim. Man aybdorman. Imkoniyat bersalaring faqatgina mehnat qilaman, to'g'ri mehnat qilishda ham hamma narsani xulosasi bor. Avvalo man davlatimiz rahbari, menga yuksak ishonch bildirgan muhtaram prezidentimizdan o'tinib kechirim so'rayman, hurmatli senatorlar, sizlardan kechirim so'rayman. Ammo bu Shuhrat G'aniyevning birinchi marta kechirim so'rashi ham emas. Avvalroq u Rishtonda odamlarning uyini tovon pulisiz buzgani, undan ham oldinroq esa Toshloq tuman aholisini haqoratlagani uchun ham kechirim so'ragan. Har ikki hodisada ham mahalliy jurnalistlar va ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarining fikricha G'aniyev o'zining favqulodda qo'polligi va madaniyatsizligi bilan ajralib turgan. Ammo bu qo'pollik va boshqaruv usuli hozirga qadar G'aniyevga pand bermagandi. G'aniyev O'zbekistonning amalda eng uzoq ishlagan va aytilishicha eng qudratli hokimlardan biri. Ayrim sharhlovchilar Shuhrat G'aniyevning prezident Shavkat Mirziyoyevga yaqinligini ham aytishadi. Prezidentning o'zi ham o'tgan oy G'aniyevni ogohlantirgandan bir necha kun o'tib, uni mehnat shuhrat ordeni bilan taqdirlagandi. Ammo orden olganiga qadar O'zbekistonning eng so'kong'ich hokimi sifatida tanilib ulgurgan ana shu Shuhrat G'aniyev o'tgan hafta soqol va ro'molga qarshi tabir joiz bo'lsa urush e'lon qilgan. Uning BBC'ga sizdirilgan selektor majlisdagi chiqishi ijtimoiy tarmoqlarni tom ma'noda larzaga soldi. Garchi oxirgi hodisa hokimning o'zini tutishi yoki senatorlik odobi doirasida talqin qilinayotgan bo'lsa ham, uning markazida turgan masala butunlay boshqa. Bu O'zbekistonning diniy erkinliklar masalasidir. Shavkat Mirziyoyev bundan 3 yil muqaddam diniy siyosat o'zgarganini e'lon qilgan bo'lsa ham, huquq-tartibot idoralari hanuz musulmonlarning ro'moli yoki soqoli uchun ta'qib qilishda davom etmoqda. Toshkentning Malika bozoridagi BBC yoritgan dindorlarning soqollari olib tashlanish hodisasini oling. Yoki Qo'qondagi maktablarda ro'molli o'quvchi qizlarning ro'yxatga olinayotgani fakti. O'zbekiston kuch tizimlaridagi manbaning BBC'ga aytishicha, shu kunlarda Farg'ona viloyatidagi maxsus guruh uyma-uy yurib, soqol va ro'mol yuzasidan tushuntirish ishlarini olib bormoqda va bu ishlarga prezident Shavkat Mirziyoyevning Toshkentdan borgan maslahatchisi rahbarlik qilayotgani aytiladi. Anglashilgani, O'zbekiston rahbariyati hali hanuz soqol va ro'mol masalasi yoki diniy erkinliklarning chegarasi borasida siyosiy qaror olmagan ko'rinadi. Islom Karimov davrida amal qilgan cheklov va norasmiy taqiqlar yumshagan, ammo bekor qilinmagan. Diniy erkinliklar to'g'risidagi qonunning yangi tahriri ham hozircha e'lon qilingani yo'q. Ibodat libosi degan va o'zbekistonlik ulamolarning e'tirofiga islomda yo'q tushuncha hanuz amal qilmoqda. Demak, soqol va ro'mol mojarosi ham hali davom etadi.
Shunday ekan, selektor yig'ilishlari va ehtimolki tahqirlashlar ham.